xo'sh o'rtoqlar assalomu alaykum mana bu o'rtog'imiz 6 oktyabr 23 yil chiqqan detention pozitiv olgan bu suhbatdan o'tib parol bilan chiqqan mana ko'ryapsizlar 1 yilga parol bergan lekin work authorization mumkin emas parol bilan chiqqan bo'lsa ham 94 bergan bo'lsa ham work authorization mumkin emas deb yozib qo'ygan orqasida mana hozir buni kartasini ko'rsataman oldi varaq bu oldi mana bunaqa bu karta beadia 94. so farq qiladi cbone bilan kirganlar uchun boshqa bu boshqa farq qiladi lekin ekkov bitta narsa bunga qaramasdan baribir mana work aizao topshirdik yigirma birinchi oktyabrda hamma qoida qonunlar bilan sud kerakli sudni qarorlarini nima qilib bunga qo'shib mana отпечатка keldi yigirma birinchi noyabrda и keyin mana yana ikki oydan o'tib work ham tasdiq bo'ldi так что parol bilan xudo xohlasa hali chiqsalaring sizlar ham shunaqa qilsalaring bo'ladi work aftresation hammaga rahmat sog' salomat bo'linglar